U Assalomu alaykum. Bizni proyektlarimiz bittasida yaqinda muammo chiqib qolgandi. Ya'ni foydalanuvchilar, veb stranissaga kirganida oq ekran o'chib qolib turgandi. Oqarib turadi. Shu taxminan 1-1,5 soniyalarga cho'zilib ketib turganda Force Control to Paint ataladigan texniskiy tilda shunaqa deyiladigan narsa. Va buni muammosi birinchi internet muammosi ekan. Ikkinchisi dasturchilar muammosi. Ya'ni o'zimizdan teta to'g'rilaydigan narsa. Ya'ni nima? Foydalanuvchi birinchi stranitsani download qilib turganda, ko'p vaqt ketib qolib turgan ekan yuklab olish jarayonida va shu, ko'rganimizda hajmi ham kattalashib ketib qolgan. Buni ikkita yo'li bor. Birinchisi, bizni foydalanuvchilarimizga yaxshiroq telefon, yaxshiroq device olib berish. Ikkinchisi, o'zimiz, o'shani lightweight, yengil qilish va lightweight qilishga urindik, chunki byudjet kam edi. 3 barobargacha hajmini kichraytirdik. Bu yo'l bilan, bitta YouTube kontent olib qo'yish, plani kelib qoldi va hozir sizlar bilan bo'lishyapman. Xudo xohlasa foydali bo'ladigan umid qilaman. Demak, xo'p, davom etamiz. Demak, bu yerda oddiy veb-sayt, просто qanaqadir servis veb-sayti, internet magazinni, travel agentsiyani, boshqa narsani, просто produkt kartalari bor, atigi 40 tagina. Xo'p, odatda bu 40 ta, 60 ta, 100 talab bo'ladi. Yoniga scroll bo'lgani uchun ketaveradi. Xo'p, inspect qilib, network ichidan ko'ramiz buni qancha joy egallaganini, ya'ni HTML fayli. Tozalaymiz, refresh, localhost, qancha joy egallagan ko'raylik, 159. Tak 159 kilobayt. Buni nimaga buncha joylayapti degan bo'lsak, hozir bitta kodni ko'ramiz. Page server side, produktlarni olib keladi 40 ta, produktlarni kardini render qilib beradi. Va kardini ichida use client ishlatilgan. Use clientni ichida produkt ishlatilgan va produkt, ya'ni client saytdagi produkt degani va shu bu joyda ishlatilib, mana bu onBuy degan, ya'ni browser based featureni chaqiryapti. Bu degani hydration qilish kerak va use client bo'ladi. Hydrationning ichida mana bu produktdan kirib ketadi, chunki bu client side va buni propsini server side bo'lgani uchun bu qaysidir API ga tashlamaydi-da. Просто serverdan kelganini oladi. Serverdan kelgani qaydan degani, o'sha HTML localdan keldi deganda. Shunaqa. Просто serverga HTML ni o'zini tashlab oladi. HTML ichida katta jison turgan bo'ladi. Nihoyatda katta, ana shundan oladi. Tak, lekin bizga asosan emas, o'zi produkt ID kerak bo'ladi. Buni produkt datasi kerak bo'lmaydi. Demak, buni bu yoqqa qo'yish xato. Demak, buni alohida komponentga olib chiqiladi, chunki use clientni o'chirayoraman, chunki mana bu produktni o'zini JSON serialize qilib yuboradi bo'lmasa. Qilib yuboryapti hozir. Demak, bu bo'ldi, serverda o'zida qoldi. Faqatgina menga kerakli joyini o'sha nima bo'ladi, o'sha JSON ichiga tiqib yuborishim mumkin. Ya'ni next push degan narsalar ichiga. Mana bu joyda ham ko'ramiz, yana bitta. Xo'p, buni ichiga kirsam, bu yoqda HTML i vertikaliga hozir scroll ketgan. Mana shuncha JSON bo'lyapti. Mana bu yerda anti-gravity elite, nimadir, pixum, photos, mana buni fotolar chiqyapti. Atak buni client site yozilgani uchun undan oldin va mana bu produkt o'zini qilgani uchun bu datani inject qilyap turganda localhost HTML o'ziga. Xo'p, 159 kilobaytmidi? Ya'ni endi bu yoqqa ko'chirib, bu yoqdagi narsani doq qilamiz. Xo'p, mana bu narsani olib tashlash kerak. Ya'ni bizga faqat product ID va quantity, buni boshqa komponent ochamiz. Mana bu yerda ochilgan va shuni ichiga qo'yildi bu. Va bu yoqdan faqat tepasida product ID va client yoqib qo'yamiz. Nimaga? Chunki bizda hydration bor. Hydration faqatgina product ID ni hydrate qiladi. JSON serialize qiladi anavrog'i, ya'ni HTML ichiga qo'shadi va bu butun bir katta produktlar datasi, ayniqsa 40 ta produkt karti datasidan ko'ra 40 ta ID ni muammo emas. 40 barobar kamida mana bu yerdagi joy ekonom bo'ladi. Endi butun proyektdan 40 barobar deb bo'lmaydi, chunki bu produktni o'ziga tegishli bo'lgan ma'lumot. Xo'p, bo'ldi. Bu yoqdan o'chiramiz. Use state ham kerak emas. Bu server side bo'ldi. Bu yoqdagini tak, bu yoqdagini men product card buttonga o'zgartirib qo'yaman. Bu joyga men ID sini berib yuboraman. Va client side просто ID ni serial JSON ichiga tiqib berib yuborsa bo'ldi. Next.js. Xo'p, bittasini ko'raman. Qaytadan production modda run qilaman yana. Xo'p, bo'ldi, ishladi. O'chiraman. Ketadi, kechlar tozalangan. Xo'p,
Bo'ldi. 14 kilobayt, 159 kilobaytdan 14 kilobaytga tushdi. Nimaga desak, bu yerda endi JSON serialize degan narsalar kamaygan, ancha kamaygan naringa nisbatan. Lekin hali ham bor. Misol uchun mana bunaqa ma'lumotlar bor. Bu nimaga? Bu Next o'zi shu ekranga bold rate nimadir degan narsalarni qo'shish uchun chiqarardi. A, Hamma versiyasida o'zgarib turadi-ku bu narsalarni. No, hozir 16.2 da turibdi adashmasam. Narigi ma'lumotlar deyarli yo'q. Qaysidir kerakli ma'lumotlar bor. Misol uchun qaysidirlarni injekt qilishlar, no bularni ham yo'qotsa bo'larmikin? Может. No, umuman olganda hajm juda ham keskin tushib ketdi. Shunaqa qilib kamaytiriladi. Ya'ni Next.js client side bo'lgan narsaga props orqali data beryapti turganda JSON-ga tiqib, HTML ichiga tiqib qo'yadi. Shuning uchun HTML katta bo'lib ketadi. API dan katta respons kelgan bo'lsa. O'shaning uchun prosta ID'sini yo boshqasini client side'ga prosta shuni через berib yuborish kerak. Ya'ni katta qilmasdan kichkina uzatib yuborish kerak. Ana shu joydan olinsa, hajmi juda ham kichkina turadi. Xo'p, shunaqa. Rahmat, charchamanglar, salomat bo'linglar. Savol, boshqa narsalar bo'lsa kommentariyada yoki Telegramda bemalol berishingiz mumkin.